بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان رمضان آي روزاسını tutmaqni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasul akram Muhammad Mustafoga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh subhanahu va taolo kunduzlari umid bilan tutayotgan ro'zalarimizni dargohida qabul aylasin. Gunohlarimizning kechirilishiga sabab chiqilsin. Oxiratda barchamizga shafoat chiqilsin. Muborak Ramazon oyining kechalarida bedor bo'lib o'tkazayotgan taroveh namozlarimizni, xatm Qur'onlarimizni dargohida qabul aylasin. Qur'oni Karimni bu dunyoda barchamizga hidoyat chiqilsin. Oxiratda shafoat chiqilsin. Shuncha xayr baraka, yaxshilik, ajr savob ustiga yana bizga buyuk ne'mat qilib ulug' oy Ramazon oyida ma'rifiy suhbatlar o'tkazish imkonini bergan Allohga adadsiz hamd va sanolar bo'lsin. Bu ishni amalga oshirishda yordamchi bo'lgan azizlarimizning barchalariga Alloh taoloni barakoti bo'lsin, xayri bo'lsin, mag'firati bo'lsin. Azizlar, bu yilgi turkum suhbatlarimiz Allohning zikri ila qalblar orom topur deb nomlangan. Alloh barchamizni o'zini zikri ila qalbimizni orom topish baxtiga muyassar qilsin. Allohning zikri bilan orom topgan qalb egasi o'laroq Allohning zokir bandalaridan, obid bandalaridan, muhib bandalaridan bo'lishimizni nasib etsin. Kechagi suhbatimizda namozni o'qib bo'lganidan so'ng darhol 3 marta istig'for aytib, undan keyin Allohumma antas salam va minkas salam tabarakta ya zal jalali val ikromni aytishni sirini o'rgangan edik. Ana endi o'shini davomi bo'ladi. Demak, namoz o'qildi, salom berildi. Haligi demak zikr qilindi. Undan keyin namozdan keyin qilinadigan zikrlar boshlanadi. Bu zikrni qilish uchun o'sha namozda o'tirgandek o'tirishda bardavom bo'lishi kerak. Shu bilan birga hammamiz bilib qo'yishimiz kerakki, salom berish bilan namoz tugaydi. Tamom. Namozdan chiqiladi. Bu yog'i o'sha xohlagan odamlarga savob olaman, zikrni fazilatidan bahramand bo'laman deganlarga ixtiyoriy ish. Ixtiyoriy ish. Ana o'shundan keyin 33 marta subhanalloh deydi, 33 marta alhamdulillah deydi, 33 marta Allohu akbar deydi. Keyin la ilaha illalloh vahdahu la sharika la lahul mulku va lahul hamd va huva ala kulli shay'in qodirni o'qiydi. Mana shu namozdan keyingi qilinadigan zikr hisoblanadi. Xo'p, buni Abu Hanifa rahmatullohi alayhi va u kishini shogirdlari, keyingi imomlarimiz o'zlari o'ylab chiqargan. Yoki Bahovuddin Naqshband va boshqa mashoyixlarimiz mana bir o'zimni narsamni qo'shib qo'yay deganmi? Yo'q. Hozir ko'p odamlardan savol keladi. Ba'zi bir odamlar shu zikrni qilmay chiqib ketyapti. Qilganlarni nimaga unaqa qilasan deyapti degan gaplar bor. Yo'q. Bu Rasul akram alayhisolatu vasallamning qilganlari va aytganlari, o'rgatganlari. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam
salom berib bilan darrov yugurgilab ko'chaga chiqib ketganlarini hech kim rivoyat qilgani yo'q. Sahobalarni shuna qilganini ham rivoyat qilgani yo'q. To'g'ri, ixtiyoriy narsa, lekin amalda bo'lgan narsa. Shuning uchun bizi mashoyixlarimiz, kattalarimiz o'zimizni, vatanimiz, mintaqamiz, xalqimizni sharoitidan kelib chiqib, buni hammaga o'rgatishgan. Xuddi namozga qo'shilib qolganday narsa bo'lib o'rganib, hamma qiladigan bo'lib qolgan. Shuning uchun bizda imomlarimiz salom berib, nima qilgandan keyin unaqa topir-tupir chiqib ketishi yo'q. Hamma o'tirib zikrga tayyorlanib turadi. Yaxshi bo'lgan. Hozir Arabistonlarda namozdan keyin zikr qilib katta plakat qilib yozib qo'yibdi. Nimaga? Odamlari imom bir tarafga salom bergandan chiqishni boshlashadi. Ana zikr umuman o'rganishmadi-da. Avval o'rgatmagan. Shunga devorga katta qilib plakat qilib namozdan keyingi zikrlar. Avval 3 marta subhanalloh deysan. Keyin deb yozib hammasini yozib qo'yibdi. Ko'zga ko'rinadi. Ana bizda oyatlar kursini yozib qo'yadi-yu, xuddi shuna qilib yozib qo'yibdi. Arab yurtlarida diniy tashkilotlar, masjidga qaraydigan mas'ullar, odamlar shuni esdan chiqarib qo'ygandan shunga majbur bo'lishyapti. Xo'p, imom bir tarafga salom berilgan ko'chaga yugurganlar, ko'chaga yugurib chiqib nima qiladi? Papirchaga. Ko'p buni qarab tursangiz, o'sha chiqib olib berilgan o'sha papirchaga turgan bo'ladi. U nima-yu, bu yoqda Allohning zikrini qilgan nima? Endi bu zikr shundoq zikr emas-da. Orqasidan katta narsa bor. Rasul akram alayhissalotu vasallam aytadilarki, "Man qala dubra kulli salatin subhanallohi 33 marra walhamdulillahi 33 marra wallohu akbar 33 marra tilka 99 wa fi takmilatil 100 qala la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir huttat khatayahu lawka wa law kana mithl zabad al bahr." Kim namozdan keyin 33 marta subhanallohi desa, 33 marta alhamdulillahi desa, 33 marta Allohu akbar desa, bu 99 ta bo'ladi. 100 tani to'ldirish uchun la ilaha illallohu vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu desa, gunohlari dengizni ko'pigicha bo'lsa ham mag'firat qilinadi deydilar. Ana u chiqib kofir shakallar gunoh qilyapti. Shariatda man qilingan narsani qilishyapti. O'tirib zikr qilganlar gunohlarini mag'firat bo'lishiga erishyapti. Namozni o'qib savob olgani ulari hammasi turibdi. Mana shu narsalarning hikmati shunaqa. Shuning uchun bularga haligi chin qalbdan berilib qilish kerak. Allohni o'ziga yolvarib qilish kerak. O'zini pastga urib qilish kerak. Ana o'shanda go'zal bir holat bo'ladi. Boshqa bir hadisi sharifda Rasuli akram alayhissalotu vassalom aytadilarki, "Man qaraa dubra kulli salatin maktubatin ayatal kursiyyi lam yamnahu an yadkhulal jannata illal mautu" dedilar. Birov farz namozidan keyin oyatal kursiyni o'qsa, uni jannatga kirishidan o'lim man qilib turadi xolos. Ya'ni o'lmagani uchun kirmay turadi xolos. Tirik bo'lgani uchun kirmay turadi, chunki tirik odam jannatga kirmaydi. Shunchani ulug' ishini qilgan bo'ladi. Demak, farz namozdan keyin ixlos bilan, iymon bilan, e'tiqod bilan ana oyatul kursini o'qidimi? U jannati bo'ldi. Lekin kira olmayapti-da. Kira olmagani nima uchun? Tirik turgani uchun kira olmayapti. Bu juda ulug' narsa. Nihoyatda buyuk narsa. Ana mana shu narsani ham bizda joriy qilingan.
oyatul kursini ham hammamiz o'qiymiz. Bu juda buyuk narsa. Qur'ondagi eng ulug' oyat kursi oyatidir. Ulamolarimiz tahqiq qilib aytadilarki, kursi oyati Qur'ondagi va Qur'ondan oldingi barcha ilohiy kitoblardagi Alloh subhanahu va taoloning barkamol sifatlarini o'zida jamlagandir deydi. Allohu la ilaha illahu. Alloh shunday zotki, undan o'zga hech bir ibodatga sazovor zot yo'q. Buyuk narsa bu. Allohning buyuk sifati. Dunyoda birdan bir bandalarning ibodatiga sazovor zot Allohdir. Allohdan o'zga hech qanaqa sazovor zot yo'q. Al-Hayyul Qayyum. U zot hay, tirikdir. Doimiy ravishda tirikdir. Qayyum butun dunyoni tutib turuvchi qoim. Sizni bizni hammamizni kiprigimizni qimillashini ham tutib turgan Alloh. Bir nafas olishimizga imkon berib tutib turgan ham Alloh. Nafasimizni chiqarishga imkon berib tutib turgan ham Alloh. Xuddi shuningdek butun mavjudotni tutib turgan Alloh. La ta'khuzuhu sinatun wala nawm. U zotni mudaroq bosmaydi, uyqu olmaydi. G'aflatda qolmaydi. Doim tirik. Doim qoyim, ya'ni ishini bekami ko'z bajarib turibdi. Mudroq yo'q, uyqu yo'q. Ana mana shu kamarlar yana oyatning davomida nima? Davom etadi. Hammasi ana shunday buyuk. Shuning uchun alhamdulillah bugungi kunda imkonimiz bor shu oyatni, muborak oyatni yodlaganda ma'nosini ham qo'shib bilib olib, ixlos bilan o'qilsa haligi aytilgan va'daga sohib bo'ladi. Har namozdan keyin bir marta jannatga kirishga sazovor bo'laverish bu juda katta gap. Juda katta gap. Mashhur undan keyingi yana oyatul kursini fazilatlaridan mashhur hadis bor. Hazrati Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. U kishini Rasul akram alayhissalotu vassalom zakotga kelgan xurmo xirmoniga qorovul qilib qo'yganlar. Odamlar xurmosini terib, zakotini olib kelib topshiryapti, ushurini beryapti. Xirmon bo'lib ketdi. Endi kechqurun biroq qo'rib turmasa bo'lmaydi. Abu Hurayra san qo'rib tur dedilar. Kechqurun bo'ldi, qo'riqchilik boshlandi, namoz o'qidilar, o'qildilar, bo'qildilar. Butun shaharni sukunat bosganda bir qora keldi-da, doq qarab tursa, haligi sadaqa xurmodan olyapti, o'g'irlayapti. Sekin borib Hazrati Abu Hurayra haligi o'g'rini mahkam ushlab qoldilar. Hech qayerga qimillay olmay qoldi. Sen qo'rqa tushding. Seni endi tong otganda Rasululloh alayhissalotu vasallamni huzurlariga olib boraman. Davud haligi yalindi, yolvardi. Men ayolman, odamman, bola chaqam ko'p. Ular och qolganida shuning uchun majbur bo'ldim. Endi meni sharmanda qilma. Imkon ber, endi qaytib kelmayman. Shu bola uchun, chaqa uchun shunga majbur bo'ldim, deb rosa yalindi. Rosa yalinuvdi, Abu Hurayrani rahimlari keldida, bo'pti, bor. Ikkinchi kelmagan dedilar. Ertalab qorovullikni tugatib, bomdodga boruvdilar. Rasululloh, ha, Abu Hurayra, mehmoning nima qildi, dedilar. Ha, shunaqa qo'rqa tushib qoluvdi, ayolman ekan, bola chaqasini o'rtaga qo'yib, qattiq yalinuvdi. Endi kelmayman deb qo'yvordim. U yolg'onchi yana keladi dedilar. Ertasiga yana keldi. Haligi holat yana qo'lga tushdi. Yana yolvorishni boshladi. Abu Hurayrani yana rahmi kelib yana qo'yvordi. Bomdodga borsa Rasululloh yana ha, Abu Hurayra, mehmoning nima qildi dedilar. Ey shunaqa joyga qattiq yolvorurdi, qo'yvordim. Kelmayman deb ketdi. Yo'q, yolg'on gapiradi, yana keladi.
Üçüncü günü yine şundan buldu. Keyin buldu indi, üç madde buldu, sana koyuvarış yok. Elbette bomdat ki, Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın huzurlarına alıp barama. Dedi. Doğuda hale geldi. Eğer dedi, beni koyuvarsan hiç kim bilmedi ama ne sana uğratıp koyamam dedi. Abu Hurayra kızıkıp kaldı yani yapken. Bohtu, ne mi dedi, uğrat dedi. Doğuda, sen dedi, ayetin kursunu okuyorsan dedi, okuyorsan, sanki cin yakın kelamaydı dedi. Ali Vadege binağın koyuvarlar. Barıp, ertelep, Resulullah korunuşlar bana, yani ha Ebu Hureyre, mihmanı ne kıldı dediler. E şunda şunda buldu, ayetin kursunu okusun, sanki cinler, cin bunlar yakın kelamaydı dedi, koyuvardım dedi. Yalgancı bu sefer rast yapırıp dedi. O cine kenarına. Cine kenarına. Cillerini nemeden kaçışını bilerek. Biledi de. Biledi. Oğuz aslında yalgançıyı bu sefer yarası yapırdı dediler. Hani ayetin kursunu okup, özü gedem salıp, o şu namazdan keyin okuyurken adamlarla, o şuna kadar cin, bin, her kıl halatlar arız bulması gibi. Hani fakat şart şu ki, insan ihlas bulan okusun. İman itikad bilan okusun ve Allah'ın muhafazası da ekerliğini, himayesi de ekerliğini daim toluk inanç bilen yürsün. Hazır gününde cinteydi, o bu degeller hemmesi şu istikime gelirler. Bugün bu megan avlak caylarda, tazamas caylarda yürüşerdi Allah'ın uzun sahnesi. Haleydaki akidesi de ikileniş var. Daim o yüzden bu nesil tekiz kıpkalar mı ki manga o budu özünü özü tayarla veriyordu bunlar ya. Allah özü saklasa. Şunun için Kur'an'ı, ayetül kürsini, iman, itikad bunu okup, ben Allah'ın kelamını okudum. Ayetül kürsini okudum. Manga hiç nesil tayarlamaydı de mahkem akidede yürgenge, hakikatten şundan bu hali. Hani indi bana ayetül kürsini namazdan keyin, okuşunu hakkında bitti hadis geldi. Bundan aldın 33 metre Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Akbar, La İlahe İllallah, Vahdahu La bitti hadis geldi. Yani iki hadis. Şunu bizim aşağılarımız iki hadisini birbirine koşup bitti zikir kıpkı. İki tane sen bitti koş ayırmaz. Yakşı. Nur üstüge nur, baraka üstüge baraka, hayır üstüge hayır. Bunu ulamalar hatma sufiye deyişedi. Sufularını hatma. Namazdan keyin kıladığı hatma. Bunun köprak sufuları uğrunganı için, ular daim aman kıpkıganı için şunu, uların namıga aitleşip koygan. Avalları biz organganımızda, ustazlarımız, atalarımız, şu aldın Subhanallah'larını aitip, keyin ayatıl kürsünün okuşunu uğratışken idi. Hazır şu yakın yıllarda ayatıl kürsünün aldın okuşan, bop kaldı, iki kıllık bop kaldı. Lekin bari bir ikide hadis, ikide hadis, ikide hadisten umudu varlığı var. Onu, bunun üstünü okudu, bunun üstünü okudu, bir nümesi yok. Muhumu okuş gerek. Muhumu okuş gerek, anayışını cahiye koysak, hemen yakışık olaydı. Kimdir hazırgası okuyurken, arkasındaki manavuk yaplarını bilmeyen, bu yakışık. Kimdir okumayan, indi bilu aldı. Şimdi Bismillah deyip ona için derslerine amal kılışı ortaşımız gerek. Şimdi haliki eğitip oturduğun faydalar, hayırlar, barakatlar hepsi uzunuz için. Yakışılık, hayır, baraka. Ramazan-ı Şerif hayratlarına, barakatlarına, ihsanlarına boy, kan ay. Onu uzunuz kısıkıp durmuyoruz. Şu kündüzü niyet bilen tutuyorken rozamız ozu bir alım derse. Bunu baktaki erişkeller kem. Bunu üstüge bana rozanın tutu alıp keçkorun beydar buluş bu düzücü de büyük bak bu. Şimdi onu baktığı üstüge şu taravuhda hatam kırış ondan büyük bak. Şimdi hazır siz azizler juda katta va buyuk bir
saodatni bo'sag'asida, ostonasida turibsizlar. U ham bo'lsa, oyna avvalidan boshlagan xatmi Qur'oniylar oxirlashib qoldi. Hozir mayda suralar qoldi, 3 tasbih tugashi hamma uchun bugun buyuk baxtdir. Ramazonda kechasida taravih namozida Qur'onni avvalidan oxirigacha harf-harf o'qib kelib, tugatib xatmi Qur'on bo'lishi juda katta baxt. Ana o'sha xatmi Qur'on bo'lgan paytda Allohning rahmati yog'iladi. Osmonlarining eshigi ochiladi. Duo qabul bo'ladigan buyuk maqom bo'ladi. Ana shu baxtli, saodatli onlarga yaqinlashib kelyapmiz. Duo degani ko'p takrorlayapmiz, bu takrorlash kerak narsa. Kimdir qo'lini ko'tarib, qopiyasini keltirib, talab so'zlarini aytishdan iborat emas. Buni o'zi nomi bilan talab deyiladi bu. Duo boshqa narsa. Duo bandani butun vujudi bilan, qalbi bilan, qolibi bilan, ongi bilan, tafakkuri bilan Robbul olaminga yo'nalishidir. Mana inshaalloh o'sha xatim bo'lganda hammamiz duo qabul bo'lishni ko'p sharoitlarini o'zimizda mujassam qilgan holda turamiz. Kunduzi roza tutganmiz, kechasi taravih namozini o'qidik. Masjiddamiz, jamoatdamiz, Ramazondamiz, xatmi Qur'onni tugatib turibmiz. Bunga o'xshagan duo qabul bo'lishiga sababchi omillarni ko'p jamlangan bo'ladi. Ana o'shanda hamma ixlos bilan Allohdan so'raydiganini haligindek o'ziga yo'nalgan holda so'rab tursin. Duo qiladigan odam kerakli gaplarni aytar. Alloh esiga salgan narsalarni aytar. Lekin har bir inson o'zini so'raydiganini o'zi ichida so'raversin. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni bu buyuk baxtni fazlidan, karamidan manfaatdor bo'lishimizni nasib etsin. Ibodatlarimizni mukammal ado etib borishlarini, Allohning zikrida bardavom bo'lishni, xatmi Qur'ondan keyingi manfaatlardan, Allohning beradigan barakatlaridan to'liq manfaatdor bo'lishimizni o'zi oson qilgan bo'lsin. Sallallohu ta'ala. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Ya Alloh, ya Robbal alamin. Biz ojiz bandalaring buyuk Ramazon oyining kechalaridan birida o'zingning uylaringdan bir uy bo'lmish ushbu masjidda Qur'oningni taravih namozida xatm qilganimizdan so'ng bunday buyuk fursatlarda bunday yaxshi qulayliklarda duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lgan holimizda o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Sani o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz. Buyuk Ramazon oyining kunduzlarida umid bilan savob istagida tutayotgan ro'zalarimizni dargohingda qabul aylagin. Bu ro'zalarimizni, gunohlarimizni mag'firat bo'lishiga sabab chiqirgin. Oxiratda jannatga kirishimizga bois aylagin. Kechalari bedor bo'lib, taroveh namozlarida kalomingni oxiriga yetkazib xatm qildik. Alloh taolo bu xatmi Qur'onni o'zing dargohingda qabul aylagin. Qur'onni barchamizga hidoyat chiqirgin, oxiratda shafoat chiqirgin. Bu Qur'oni Karimni har bir harfiga beradigan savobingni, ajringni, Ramazonni sharofatidan, xatmi Qur'onni kechasidagi bedorlikni sharofatidan ajrini, savobini ziyoda qilib bergin. Alloh ushbu Qur'oni xatmini uyushtirgan azizlarimiz, rahbariyat xodimlari, bu masjidni imomlari, noyiblari, mutavallilari, xodimlari, hay'at a'zolari, xatmga xizmat qilgan har bir insonga Qur'onga xizmat qilganlari uchun, islomga xizmat qilganlari uchun, mo'min musulmon bandalaringa xizmat qilganlari uchun ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergin.
bu azizlerimizin himmetlerine himmet koşgun, gayretlerine gayret koşgun, bundan keyin hem uzak yıllar devamıda şundak hizmetlerini kılıp, özeyini razılığını tapıp, halkımızın duasını alıp yürüyüşlerini nasip etken. Allah özeyini, kelam-ı şerifine, teravih namazıda evveliden ahire geçe, harfme harf, tecvid bilen, güzel ada bilen, halkımızı okup eşitlendirgen karı damlamızın hepsi himayinde esregen. Bu kişinin sağ selamat, tinç aman, daima hayır, berekete yürüyüşlerini nasip etken. Allah, zihinlerini otkür hafızalarını ve kuvvet kılgın. Uzak yıllar devamıda elge, yurtge, vatenge, halka, mumun musulmanlarının arası da Kur'an nurunu saçıp yürüyüşlerini nasip etken. Bu kişinin tuğup yatta kılgın ata analarını, okutup karı kılgın ustazlarını izzet tacı bilen takdirlegin. Parvardigara bu kişiga o'xshagan qorilarimizning soni va sifati ziyoda bo'lishida o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh ushbu Qur'oni xatimida avvalidan oxirigacha imkoni boricha turgan, sami bo'lgan, eshitgan, jamoatga qatnashgan azizlarimizning har birlarining ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergan. Qur'onning har bir harfiga 10 savob bo'lishi bor. Ammo Ramazonda savob yana ko'payishdan umidvormiz. Bu azizlerimizga beradigan savobini, ajrini, haddini, hisobini ziyoda qilgan. Bularni qalblarini Qur'on nuri bilan munavvar qilgan. Qur'onga bo'lgan muhabbatlarini, mukofotini ziyoda qilgan. Barchalariga Qur'oni Karimni bu dunyoda hidoyatchi, oxiratda shafoatchi bo'lishini nasib etgan. Alloh buyuk lahzalarda duo qabul bo'lishidan umidvorlik kuchaygan bir holatda o'zingga ojizona qo'llarimizni ko'tarib, o'zingni muhabbating bilan to'lgan qalblarimiz ila o'zingga yo'nalib duo qilmoqdamiz. Duolarimizni qabul aylagin. Alloh bemorlarimizni barchalariga shifoi komil bergin, shifoi g'oyibiy bergin. Musofir bolalarni musofirini hozir aylagin. Mushkul bolalarni mushkulini kushoyish aylagin. Hojatmandlarni hojatini ravo qilgin. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz. Farzand taraflarga qo'sha-qo'sha farzandlarni ato qilgan, ilm taraflarga ilmi ladun, ilmi robboniy bergan, kasb-kordagi azizlarimizning kasblariga, korlariga baraka bergan, mahsulotlarini mo'l ko'l bo'lishini nasib qilgan, dasturxonlarini to'kin-sochin qilgan, turmushlarini farovon aylagan, o'zlarini bergan ne'matlarga shukrini o'rniga qo'yib, ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini nasib etgan. Shariatimiz ta'limoti asosida halol pok yashab borishlarini, baxtli saodatli hayot kechirishlarini o'zing ta'minlagin. Alloh, o'zingdan yolvorib so'raymiz, el yurtni tinchamon qilgin, aziz vatanimizni jannat makon qilgin, xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin, o'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Kelasi Ramazonlarga yana sog'-salomat, tinch omon kelib, bundan ham ziyoda tarzda, bundan ham go'zal tarzda, bundan ham barakotli tarzda xatmi Qur'onlarda ishtirok qilishimizni o'zing nasib aylagin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. برحمتك يا أرحم الراحمين.